Assalomu alaykum, futbol xizmatlari e'tiboringiz markazida futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real futbol kanali. Ayni paytda mana shu roligimizga like bosayotgan barcha obunachilarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirib qolaman. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Mbappe yozda PSG'dan meni qo'yib borishlarini so'ragandim. Paris Saint-Germain hujumchisi Kylian Mbappe yozda jamoadan ketish niyatida klubdan o'zini qo'yib borishni so'raganini yashirmadi. Yozda klubdan meni qo'yib borishlarini so'ragandim, shartimni uzaytirishni istamagan edim. Shu bois klub men orqali transferdan pul ishlab olib o'rnimga munosib nomzod taklif etishni o'ylagandim. Klub bilan o'rtamizda hammasi o'zaro hurmatga asoslangan bo'lishini xohlardim. Shuning uchun agar klub meni ketishimni istamasa, qolishga tayyorman dedim deya Mbappening so'zidan keltirgan RMK Sport. Yozda futbolchining Madridning Real klubiga o'tishni istayotgani haqida xabar qilingan edi. Ammo Paris klubi hech qanday taklifni ko'rib chiqmasligini ma'lum qilgandi. Kylian hali hamon Paris klubi bilan amaldagi shartnomasini uzaytirmadi. Ma'lumot uchun Mbappening PSG bilan amaldagi shartnomasi 2022-ning 30-iyun kuni yakuniga yetadi. 22 yoshli fransiyalik forvard joriy mavsum 9 o'yinda 4 gol va 3 assistni amalga oshirdi. Instagramdagi kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Foot sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Football sizga omad tilaydi. Fiorentina Vlahovichni City'ga bermoqchi emas. Fiorentina klubi Dushan Vlahovichga yangi shartnoma taklif qilish niyatida deb yozmoqda Sky Italia nashri. Ayni paytda 21 yoshli serbiyalik hujumchiga Manchester City qiziqish bildirmoqda. Lekin fialkalar forvardga yiliga 4 million yevrolik yangi shartnoma taqdim etishga tayyor. Futbolchining agenti esa florensiyaliklar klubidan ko'proq maosh talab qilmoqda. Ma'lumot uchun Vlahovichning klubi bilan amaldagi shartnomasi 2023-yilgacha amal qiladi. Van de Beek haqida ba'zi xabarlar ochiqlandi. Everton sport direktori Daniel Brandes Donny Van de Beekga qiziqishini tasdiqladi. Yozda klublar muzokara olib borgani g'amsar emas. Everton yanvar oyida qizil-yuzlar futbolchisini sotib olishga yana bir bor urinib ko'radi. Xo'p, bizning shortlistimizdan joy olgan edi. Biz MU'ga taklif jo'natdik, lekin buni amalga oshirishni imkoni bo'lmadi. Yoz oxirida uning agenti menga qo'ng'iroq qilib, Donnyni ijaraga taklif qildi. Oxirgi paytda klub buni ham bekor qildi. Yanvar oyida nima bo'lishi haqida gapirish qiyin, lekin biz ushbu xaridni amalga oshirishga harakat qilamiz. Unda asosiy tarkib bilan bog'liq muammolar bo'lishi mumkin. Biz vaziyatga qarashimiz kerak, deydi Everton direktori. Isabidamiz futbolchi joriy mavsum MU safida barcha turnirlarda 141 daqiqa maydonda o'tkazdi. Real futbolchisi jarohat oldi. Real yarim himoyasi Eduardo Camavinga Ispaniya chempionatining 8-inchi turida Ispaniyolga qarshi o'yinda jarohat oldi. Bu haqida Madrid klubi matbuot xizmati xabar bermoqda. Jarohat qanchalik darajada jiddiyligi ma'lum qilinmagan. 18 yoshli futbolchi tez orada tekshiruvdan o'tadi va tiklanish vaqti ma'lum qilinadi. Eslatamiz, Camavinga yozgi transferlar onasi vaqtida Fransiyaning Ren klubidan qaymoqliklar safiga kelib qo'shilgan edi. Manchester United va Pogba o'rtasidagi muzokaralar davom etmoqda. Ammo Manchester United rahbariyati va fransiyalik yarim himoyachi Paul Pogba o'rtasida muzokaralar davom etmoqda. Daily Mail nashri xabariga ko'ra, qizil-yuzlar futbolchiga yillik maoshi 24 million yevro bo'lgan yangi shartnoma taklif qilgan. Shu bilan birga mankunaliklar taklif qilingan kelishuvning oxirgi muddatini 25 dekabrgacha belgilab qo'yishdi. Manbaning xabariga ko'ra, Pogba manfaatlarini himoya qiluvchi agent Minora Yola klub taklifidan qoniqmagan. Ehtimol Pol yangi shartnomadan voz kechadi va erkin agent sifatida Yevropaning boshi grantiga o'tadi. Real va PSG fransuzga yiliga 30 million maosh to'lashga tayyor. Pogbaning mankunaliklar bilan tuzgan shartnomasi 2022-ning yozgacha hisoblangan. Uning narxi 60 million yevroga baholanmoqda. Tottenham Coutinho orqali jamoani kuchaytirmoqchi. Barcelona futbolchisi Coutinho faoliyatini Angliya Premier Ligasida davom ettirishi mumkin. Bu haqda Tudo Fichajes nashri xabar bermoqda. Manbada aytilishicha, braziliyalik futbolchiga Londonning Tottenham klubi qiziqish bildirmoqda.
Ma'lum bo'lishicha, ishbolar asosiy e'tiborni Barsaning hujumkor yarim himoyasini sotib olishga qaratgan va aynan Nuno Espiritu Santo va Paratachi Coutinhoni hozirgi tarkibni yaxshilash uchun qiziqarli xarid deb bilishadi. Coutinhoning narxi hozirda 30 million yevroga tushdi va bu narx londonliklarni ham to'liq qanoatlantirishi aytilgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz sizlardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.